педагог кадрларни аттестатсиядан ўтказишнинг янги тартиб-қоидалари нималардан иборат? Вазирлар маҳкамаси ҳузуридаги таълим сифатини назорат қилиш давлат инспексияси вилоят бўлими ташаббуси билан ўтказилган семинарда ушбу масалага алоҳида эътибор қаратилди. O'zbekiston Respublikasi Vazirlar Mahkamasining 2021-17 sentyabrda maktabgacha, umumiy o'rta, o'rta maxsus, professional va maktabdan tashqari ta'lim tashkilotlari pedagog kadrlarni attestatsiyadan o'tkazish tartibini takomillashtirish chora-tadbirlari to'g'risidagi qarori qabul qilindi. Ushbu qaror bilan pedagog kadrlarni toifa malakasini belgilash bo'yicha yangi me'yorlar ishlab chiqildi. O'qituvchilarni toifa olishlari uchun oldin tumanga xalq ta'limiga yoki viloyat xalq ta'limiga kelib murojaat qilishardi toifa olish uchun. Endi har bitta o'qituvchini o'zlari davlat xizmatlari agentligiga borib toifa olishlari to'g'risida murojaat qilishadi va o'sha ro'yxat shakllantirilib, o'sha ro'yxat asosida toifadan o'tiladi. Endi u 570 kun sonli qarorni yana bir quvonarli holatlardan bittasi har bitta pedagog 15 yil stajga ega bo'lgan oliy toifali o'qituvchi toifaga endi jalb qilinmaydi. Umrbod uning uchun o'sha toifasi saqlanib qoladi. Oldingi 392 sonli qarorda esa har 5 yilda toifa amal qilish muddati har 5 yilda bo'lib, oliy toifali o'qituvchi masalan toifa shu yil olsa, yana 5 yildan keyin majburiy toifaga jalb qilinardi. Endilikda bo'lsa, har 15 yil stajga ega bo'lgan o'qituvchining hammasi to'g'ridan-to'g'ri umrbod ularni o'sha maktabda ishlab yurgan vaqtlardagi toifasi saqlanib qoladi. O'quv seminarda viloyat maktabgacha ta'lim, xalq ta'limi, kasbiy ta'limni rivojlantirish va muvofiqlashtirish boshqarmalari tizimidan muassasa rahbarlari ishtirok etib, attestatsiyadan o'tkazish bo'yicha belgilangan yangi tartiblarni keng yetkazish bo'yicha vazifalar belgilandi. Shu kabi o'quv seminarlarini kelgusida tuman, shaharlarda davom ettirilishiga kelishib olindi.